Ayollar öz mahsulotlarini ommaga ko'z-ko'z qilishlari uchun yana bir imkoniyat. Sozmon bayinlmalik kor tarixidan bu banoma barguzor bo'lgan va ko'p xursand biz bu banomalardan. Nima uchun bular bizani bozorimiz qiziqishiga ko'p yaxshi va bizlarga bozor topadi. Shu necha yildan beri faoliyatimiz bor. Ya'ni bizlar sitxona tikamiz, sitatxon tikamiz, ko'proq ya'ni dazim biznesimiz bor. Olib kelibman Koloy Tojikiya, sitxona, sitatxon, mana shu zotlarimizni olib kelibmiz. Namoyishgoh ishtirokchilari faoliyatni qanday boshlaganini va hunarmandchilik sohasida ishga asosan ayol-qizlar yo'llanayotganini aytishadi. Men o'zimda korgoy qolinbofim bor, hayotlim bor, masalan, glembofe, sholbofe, javzujonga taqriban 50-60 siyosat xonimlar, qizlar yonimga o'sharga sanoyida sizlarni 5 yil tadi. Filan taqriban 80 90 nafar kormandi bu, hammasi ayollardi. 3 kun davom etgan ushbu ko'rgazma Taliban tomonidan 6-sinfdan oshgan qizlarni maktabda o'qishi taqiqlanganiga 3 yildan oshgan paytda o'tkazilmoqda. Maryam ishlaydigan hunarmandchilik markazida ham shunday qizlar ishga yollanadi. Bizlar aksaran bejo bo'lgan xotinlar, ko'pincha ularning zaruratlari bo'ladi, ki daromadlari bo'lsa, qizlik darslar va pantundan qolgandilar. Ularga bir mas'uliyat bo'lsa va bir kasb daromad bo'lsa ularga. Maktabni xalos qilganim yil bo'ldi va bois bo'ldi ki, men uyga qolay. Ya'ni uyga qolganimdan ko'ra, ya'ni shu yaxshi ham men hayotim bir ish bersam, ya'ni rishtimni berib, ya'ni mardini bir ulg'i o'zimni qaror bersam. Men pantundan xalos qilgandan keyin pantullar bog'landi. Dubora mos'arimni ola olmadim. Sora bo'lsa, men shirkat tojikzar bilan nimoyidagisi bilan irtibot barqaror qildim va fe'lan shu 60, 70, 80 ga boradi xotinlarni. Ustiga o'zim men mudiriyat etaman. Fursatoy ko'rib ko'p kam, ammo xudoga ham shukr, xudoga shukrki shuncha ish bor bizlarga. Ushbu tadbirda qatnashganlar ayollar ish bilan ta'minlanishi ularning iqtisodiy mustaqilligiga jiddiy yordam berayotganini ta'kidlashadi. Yana shu ishchi bizdan xeyli rozi bizlar. Chunki bizlar bu tarixdan qilolamizki, masalan, ro'zigora familiyamizga avlodlarimizga, ona ota bizga masalan ko'makimiz yetishsa, shundan foydalanamiz. Ya'ni boshqa xonimlardan ham xohlaymanki, shunda hamchi nimalarni pesh etsalar. Ishtirokchilar hunarmandchilik ayollar, shu bilan birga maktab va bilim yurtlariga bora olmay, to'rt devor ichida qolgan qizlarning ruhiy ravoniga ham tom ma'noda ijobiy ta'sir qilishini aytishadi. Bu namoyishgoh bizlarga bir ko'p bir siyosatlarga mufid, ko'p bizlarni bir tashviq qiladi, ya'ni xeyli bizlarga bir ruhiya beradi. Afg'onistondagi hunarmand ayollar o'z mahsulotlarini qaysi bozorlarda sotishyapti deb so'radik. Daxil qishloq bo'ladi, ya'ni bu namoyishgohlar zotlar bo'lib, xorijda qishloq ham bo'lsa, ya'ni bizlar mardim bo'lsak, ya'ni mardimni bizga ko'rsatsak, qishloqda Afg'onistonda ham bunda zotlar tikadilar, ya'ni bunda peshraft qilgan, ya'ni bizlar mardimni bildira olaylik, bizlar mana bunda peshraftimiz bor o'zi bizlar. Ya'ni bizlar o'zimizni qishloqimizga bo'ladi, bo'yt xorijda qishloq ham bo'lsa, zahir favzi mardimni bayon qila olaylik, degan ishimizni mardimni So'nggi paytlarda Afg'onistonning turli viloyatlarida ko'rgazmalar o'tkazish ko'paygan. Ularning ayrimlarida ayollarning ishtirokiga ham zamin yaratilgan. Bu asosan Talibonning qattiqqo'l siyosati tufayli cheklanib ishsiz qolgan ayollar uchun darobat manbayiga aylanishiga fursat yaratgan. Hozirda aksariyat aholisi qashshoqlikda yashayotgan Afg'onistonda esa uyda qolib ketgan ayollar o'z oilalarini boqish uchun faqat shunday ishlarni qilishga majbur bo'lishyapti. Tashkilotchilardan biri Asadulla Asad ko'rgazmada ayollarga ko'proq imkoniyat berishga harakat qilinganini aytdi. Ko'rayotganingizdek biz g'urfalarning ko'pchiligini ayollarga berganmiz. Namoyishgohimizda jami 130 ta g'urfa bo'lib, ulardan 80 tasi ayollarga, 50 tasi erkaklarga berilgan. Ayollar tomonidan qo'lda tayyorlangan mahsulotlar, qolinlar va shunga o'xshash boshqa mahsulotlar bu g'urfalarda namoyishga qo'yilgan. O'z navbatida ishtirokchilar hukumatdan faqatgina shunday ko'rgazmalar bilan chegaralanib qolmaslikni so'rashdi. Bizlar davlatdan imorat islomida xohlaymizki, boyat bizlarga shuno namoyishgohlar bo'lsa, boyat shivrg'onga
ولایت جوزجانگا بران مارکت ایجاد بوسه بزده تا خانم لخ قلاله ایلی که سنت دستی بوز بزده مثلا چه غرب ساتاله ایلی تا که مفاددن فایده نلر ایلی اولر از فعالیتلاره چون شرایطن یخشلنش لازم لگینه شو بلن برگه کزلرنین مکتب یا کویلشه خم او تا مهم لگینه تاکیدلشده مکتب تو خسم اگر پاوند بوسم اونیم پیشن تالما اونیم یعنی جوانم پیشن تالما نمزمان اگر آدم بیرای کنشش قلبدن بوسم بیشتر از چوب سایز شرز با اگر چوب ندیز شرز یا یعنی تحصیل وز یعنی ام بو دنیا بزگه درد بزگه پیاده ام بو دنیا بزگه بزن کشور وز آباد بلا تحصیل ریش دیش بیان فرهنگ بس بونه باید فیشل تیم بونه خب تاله باید مکتب بزده پانتور بزده شغل بزده باید بزده منو منم فیشل تیم بیان بزده شغل بزده